Isming, фамилия, отчество. Jalab, bitta gapir нахуй. Nimani публика o'ynayapsan? Nima xohlasam o'nta gapiraman, ha. Menga qara, хуят qilmagin, kimingga ishonmasam jalab. Bu президентский аппарат jalab. Man нахуй вор закон man, Garri Kvon deb bilasanmi jalab? Кличка m Bodamzoda avtoritetni boshqanday нахуй tushayotgan paytda boru без паспорт tushib ketgan нахуй. Nima demoqchisan jalab? Без паспорт bilan нахуй 20 ga kirdim bular. Даже без паспорт beraman jalab. Man xudolar hech kimdan qo'rqmayman. Sandakadan o'zim звонить qilaman. Tushundingmi нахуй? Ismimni aytaymi jalab senga g'ayrat нахуй. Bodamzoda turaman. 51-uyda 49-xonadonning tepasida past qavat 31-mahallasi. Tushundingmi jalab нахуй? Nima demoqchisan? Telefon nomerimni beraymi jalab? Нормальный gap. 444 57 87. Tushundingmi нахуй jalab? Oltisa кличка mni sanakdan 10tasini o'tib 30 ga kirib ketganimda нахуй o'zim borib 300 so'm pul bilan chiqib kelganman нахуй. Sandakadan ham tiqib boraman kelyapsa. Tushundingmi jalab нахуй? Nima вор закон odam emasmi jalab? Нормальный, ha, отношение qil. Baxtiga kirib ketdi jalab, yo'ldosh kirib ketdi нахуй. Nima san нахуй? Mana ham kirib ketadi deb o'ylayapsan jalab. Yeb qo'yaman нахуй. Tushundingmi? Ye.